Mana o'sha mashhur bo'layotgan rem ustunlar azizlar. Bu ustunlarning afzaliy tomonlarini sizlarga sanab o'tgan edik. Qaranglar, mana shu ustunni 1,5 soat davomida ustolarimiz quyib qo'yishar ekan 3 metrligini. Endi buni yechib olish ham juda oson bo'ladi. Sirlariga bitta e'tibor beringlar. Buni afzaliy tomoni ham ustun bo'ladi, ham shunaqa chiroyli figurasi chiqadi. Alohida bunaqa figura qiladigan bo'lsangiz, anchagina qimmatga tushadi. Bitta ustun sizga 150-200 dollargacha tushib ketishi mumkin. Endi siz rimskiy kolonnada qo'yadigan bo'lsangiz, ichiga armaturlar tashlanadi, ham betondan chiqqani uchun bu narsa ko'chirishning iloji yo'q. 1 metrini 250 ming so'mdan boshlab quyib berishar ekan. Butun vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatiladi, lekin o'zingiz usta bo'ladigan bo'lsangiz, menga rimskiy kolonnani o'zini beringlar, o'zim quyib olaman desanglar oson bo'ladi. 1 metrini 120 ming so'mdan boshlab sizlarga ijaraga berishadi. Xohlaganingizdek qilib quyib olishingiz mumkin. Biz hozir Andijon O'zbekiston tumanidamiz. Bu yerga ko'rayotgan bo'lsanglar, 6 dona tepaga, 6 dona pastga va pastki qismlariga ham rimskiy kolonnadan foydalanishgan. Balandligi 3 metr bo'ladi va buni 30 va 25 diametrdagilarini sizlar arendaga olishinglar mumkin. Azizlar, sizlarga pastda telefon raqamini qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar, endi bitta ustun necha pulga tushishi mumkin deganlar uchun bitta ustun 250 ming so'mdan xizmat hisoblasangiz ham 3 metrligi 750 ming so'm bo'ladi va 150 ming so'm atrofida mahsulotiga pul ketadi. Ya'ni uyda egasi olib beradi buni ichiga ketadigan xom ashyolarini. O'rtacha 850-900 ming so'mga bitta ustun sizga tayyor holatga keladi. Mana shunaqa chiroyli holatda. Telefon raqamlarini pastda qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib buyurtma berishingiz mumkin.